Birinchi bo'lib sizdan so'ramoqchiman, o'ylab ko'rishingizni. Siz foydalanuvchisiz va siz taksi chaqirmoqchisiz va siz qayerdan ketishingizning nuqtasini belgiladingiz. Bilamizki, atrofingizda deylik 5 ta mashina bo'lishi mumkin. Va savol shundaki, nima deb o'ylaysiz? Qanday qilib mashina sizni tezroq topib olib ketishi mumkin? Qaysi mashina, qaysi raqamdagi mashina sizni olib ketishi mumkin? Bu savolga qanday javob berishni o'ylaydigan bo'lsak, biz qizil nuqtadan boshlab liniyalarni qo'yib chiqishimiz mumkin va qaysi yo'l, qaysi nuqta eng kalta bo'lsa, o'shanisi biz tezroq o'tib ketishi mumkin deb o'ylashimiz mumkin. Lekin hammasi ancha qiyinroq va shuning uchun mashinani tayinlash uchun masofani bilishning o'zi kamlik qiladi. Bundan tashqari, biz yo'ldagi hol ahvollarni inobatga olishimiz kerak. Va biz bilamizki, uchinchi mashinaga u aylanib borishi kerak bo'ladi biz yonimizga borish uchun. Va shuning uchun u ikkinchi mashinadan ko'ra uzoqroq bizga yetib kelishi mumkin bo'ladi. Va biz tushunamizki, eng tez keladigan mashinani tayinlashimiz kerak. Lekin hammasi shunday bo'ladimi? To'g'rimi? Tasavvur qiling, qizil nuqtadagi inson, uning farzandi, yosh bolasi bor va unga bolalar uchun maxsus o'rindiqqa ega bo'lgan mashina kerak. Deylik, uning yaqinidagi ikkinchi yoki uchinchi mashinalarda yo'q, lekin beshinchi mashinada bunday o'rindiq mavjud. Shuning uchun bizning xulosamiz, biz bunday holatlarda 5-chi mashinani tayinlaymiz. Yana nimalar ta'sir qilishi mumkin mashinaning tanloviga? Tasavvur qiling. Deylik, bizning so'rovimizga yaxshiroq muomala qiladigan haydovchi kelishini xohlaymiz. Va bizning sistemamizda haydovchilarni reytingini ko'rsatuvchi funksiya mavjud. Deylik, uchinchi mashinadagi haydovchi professional va yaxshi homilali haydovchi bo'lishi mumkin. Va shuningdek holatlarda biz ikkinchi mashinadan ko'ra uchinchi mashinaga afzallik berib qo'ygan bo'lardik. Umuman olganda biz qanday qilib tushunamiz atrofimizda mashina borligini? Telefonimizda datchik o'rnatilgan bo'ladi. Ya'ni unda haydovchi qayerda joylashtirilganini ko'rsatishi mumkin. Va biz tasavvur qilishimiz mumkin, ikkinchi mashina 3 minut uzoqroqda joylashgan. Va u shunchalik tez yurgan bo'ladiki, u tasavvur qilishimiz mumkin, u qaysidir daqiqalarni yo'qotgan bo'lishi mumkin deb tasavvur qilishimiz mumkin. Katta mashinalar uchun esa bizda alohida tarif mavjud, ya'ni minivan tarifidan foydalanish mumkin bo'ladi. Umuman olganda, mashinaning tanloviga ta'sir qiluvchi juda ko'p faktorlar bor.
va eng yaqin mashinani tanlash har doim ham to'g'ri holat emas. Va men shuni aytib o'tib ketmoqchiman. Bu algoritmlarni tuzib chiqish bir muddat ichida sodir bo'lmagan. Bu juda ham qiyin sistema va interaktiv tarzda tuzilgan. Va biz bunday holatlarda oddiy yechimni topamiz va uni qanday ishlashini va u qanday holatda ishlashi kerakligini va uning asosida biz yangi yechimlarni topib chiqishga harakat qilamiz. Va ko'pgina sistemalar shunday tarzda interaktiv holatda tuziladi. Savollar bormi bu qism bo'yicha? Agar bu holat bo'yicha savollar bo'lmasa, keyingi qismga o'tamiz. Bu siz bilan biz foydalanadigan ilova. Biz foydalanadigan ilova bu bunda biz o'tirish, ya'ni taksiga o'tirish nuqtasini belgilashimiz. Biz bilamiz, bu nuqtalar qora oq nuqtalar bilan belgilangan bo'ladi. Lekin ba'zi holatlarda biz harakat qilamiz foydalanuvchiga ko'rsatishni. Qaysi nuqtadan chiqish qulayroq bo'lgan bo'lardi? Ham foydalanuvchi uchun, ham haydovchi uchun. Nimaga biz buni qilamiz? Chunki biz haydovchining mashinasiga chiqish nuqtasini muvaffaqiyatli qilishni istaymiz. Nimaga bu muhim? Chunki bunday holatlarda bizning foydalanuvchilarimiz qayta va qayta bizning sistemamizdan foydalanishni istashadi. Va agarda sizning sayohatingiz muvaffaqiyatli bo'lsa, biz ham bundan xursand bo'lamiz. Shunday o'tirish nuqtasi qayer hisoblanadi? Bu qanday nuqta? Bu nuqtaga haydovchi jismonan yetib borish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari u yerda hech qanday to'siqlar yoki deylik ko'lmaklar bo'lmasligi kerak. Va bundan tashqari bu nuqta foydalanuvchi kelgan nuqtadan uzoqda joylashmagan bo'lishi kerak. Bu umuman olganda oddiy vazifa emas. Masalan, qarang. Ikkita holatni ko'rib turibmiz. Chap tarafda bizni o'tiruv qismlarimiz, taklif qiladigan qismlarimiz yo'lning bo'yida joylashtirilgan. Va ikkinchi holatda ham biz o'tirish nuqtasini ko'rib turibmiz va u yerdan zo'rona shlagbaum turibmiz. Nimaga biz chap tarafda o'tirish nuqtasini yo'lni bo'yida qilib ko'rsatdik va o'ng tarafda esa shlagbaumning orqasida turgan bo'lsa ham u yerdagi o'tirish nuqtasini shlagbaumdan keyin belgilamadik.
Yana bir marta takrorlaymiz. Nimaga chap tarafdagi variantda shlagbaumdan keyin joylashtirilgan o'tirish nuqtasi, ikkinchi holatda esa shlagbaumning ichida turgan nuqta belgilangan. Javoblardan biri, agarda siz ushbu uylarda hukumat qiladigan inson bo'lsangiz, unda shlagbaumni o'chirib ketishingiz mumkin. Mana sizga misol, bu birinchi nuqtaning ko'rinishi. Bu holatda biz insonni shlagbaumdan chiqib turishini iltimos qilganmiz. Ko'rib turibsizki, bu yerda shlagbaum turibdi, bu yerga transport kelishining iloji kam, iloji yo'q. Bu esa ikkinchi holat va biz ko'rib turibmizki, u yerda kartada shlagbaum chizib turilgan bo'lsa ham bu yerda kirish imkoniyati mavjud. Va shuning uchun biz jismoniy dunyoning qiyinchiliklarini, qiyinlik taraflarini o'z inobatimizga olishimiz kerak. Ya'ni birinchi kartada shlagbaum bor edi, birinchi holatda shlagbaum bor edi va u rostdan ham borligini ko'rdik rasmda, lekin ikkinchi rasmda esa shlagbaum borligini ko'rganimiz bilan ham asosiy rasmda shlagbaum yo'qligini ko'rdik. Biz bu yerda o'zimizda sodir bo'lgan muvaffaqiyatli sayohatlar raqamini va holatini inobatga olishimiz mumkin. Ya'ni birinchi holatda bizning shlagbaum ichidan chiqib ketish holati bo'lganda muvaffaqiyatli sayohatlar bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu holatlarda biz muvaffaqiyatli sayohatlarning raqamini tahlil qilish orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan informatsiyaga ega chiqishimiz mumkin. Bu informatsiyalarni analiz qilishga kiradi. Va biz tahlil qilib chiqqan informatsiyalarni o'zimizning modelimizga joylashtiramiz va ushbu model orqali o'zimizning qoidalarimizga o'rgatamiz. Agar savollaringiz bo'lsa, yozib qoldiring. Uchinchi qism bu foto nazorat. Foto nazorat o'zi nima? Va biz nimani xohlaymiz? Biz xohlaymizki, servisimizda qulay va xavfsiz mashinalar bo'lishini xohlaymiz. Qanday qilib tahlil qilishimiz mumkin? Sayohat muvaffaqiyatli bo'ldimi yoki yo'qmi? Bizning fikrimiz shundaki, agarda foydalanuvchi o'z belgilagan nuqtasiga yetib borgan bo'lsa va undan keyin u yerda biror bir fikrini qoldirib, u yerda reyting qoldirgan bo'lsa, biz buni muvaffaqiyatli sayohat deb hisoblaymiz. Foto nazoratga qaytamiz. Biz birinchi o'rinda haydovchilarni tekshirishni istaymiz.
va birinchi o'rinda ularning hujjatlari to'g'ri bo'lishi kerak va ular yuradigan mashinasi xavfsiz va yaxshi holatda bo'lishini istaymiz. Nimaga bu muhim? Chunki albatta bizda ko'plab foydalanuvchilar bor va ular foydalanuvchilarning talablariga javob berishni istaymiz. Va umuman olganda bu bizning servisimizda taqdim etiluvchi holat. Shuning uchun bizda mashinani foto nazorat qilish uskunasi bor. Va bu orqali haydovchilar o'z mashinalarini suratga olib yuborishadi va bizning neyrotuzilmalarimiz mashinalarni tekshirib chiqishadi. Va agarda bizning sistemamiz biror bir yuklangan rasmdagi mashinani talablarga to'g'ri kelmaydigan deb hisoblasa va bu holatlarda biz qayta tekshiruvga jo'natamiz. Va bizning servisimizdagi ko'plab haydovchilar ular haqqoniy.